Dollar kursu yana pasaydı. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 6-may kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 29.40 so'mga tushib, 11132 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,113,257 so'mga teng bo'lmoqda. So'm Euro'ga nisbatan mustahkamlandi. 1 Euro 8,83 so'mga arzonladi va 11,788 so'm etib belgilandi. Bundan ko'rinadiki, 100 Euro 1,179,829 so'mga teng bo'lmoqda. Rubl kursi esa oshdi. Xususan 1 rubl 12,31 so'mga qimmatlab, 169,83 so'mni tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 169,830 so'mga teng bo'lmoqda. Eslatib o'tamiz, oxirgi martda 16 mart kuni dollar kursi 11200 so'mdan past bo'lgan edi. Bizgacha kelgan ma'lumotlarga ko'ra, tijorat banklari o'zining ichki tartib qoidasiga ko'ra valyuta kursini sotish yoki sotib olish narxlarini o'zi erkin ravishda belgilash huquqiga ega ekan. Zero shunday ekan, biz sizga Rossiyadan O'zbekistonga yaqinlaringiz nomiga yoki Uzcard'larga o'zbek so'mi yoki Rossiya rublini yuborishingizni tavsiya etamiz. Ana o'shanda siz banklar tomonidan belgilangan arzon narxlarda emas, balki o'zingiz jo'natgan yuqori narxdagi valyutani qabul qilishingiz mumkin. Valyuta kursidan xabardor bo'lish uchun bizni kuzatib boring, siz uchun kerakli ma'lumotlarni yetkazib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.